Internetdagi biznes haqiqatmi, yo'qmi? Internetda pul ishlasa bo'ladimi, yo'qmi? Albatta bo'ladi. Biz ishlayapmiz, lekin birinchi marotaba internetdan daromad qilaman degan kishi albatta ma'lumotlarni o'rganishi kerak. Ma'lumotlarni o'rganmasdan kirsa, aldanadi. Qayta-qayta pul tashlashni taklif qilsa, demak u aldamchi. Ehtiyot bo'ling, aldanib qolmang. Bizda esa bir marta biznes joy sotib olishdan oldin o'rganasiz. Keyin sotib olasiz va ikki qadamda shu pulni ham chiqarib olasiz. Keyin umuman boshqa to'lov qilmaysiz va bir umr faqat daromad qilasiz. Qiziqmi? Profilda telefon raqamim, Telegram личка m bor. Kommentariyada ham telefon raqamimni qoldiryapman. Men bilan bog'laning, noldan o'rgatamiz. Daromadga albatta chiqasiz.